Qizlarjonlar, hozir kiygan двоечка mni ikki xil расцветка sidan bor. Shu расцветка si, ya'ni choco расцветка sidan bor, qizlar. Material qaranglar, шикарный ligini. Вообще супер, qaranglar. Qo'limdagiga necha? Asalligini qaranglar. Vau! Так, двоечка, qizlar, tepasi, aytib o'tganimdek, стойка воротник. Butun o'zinglarga moslashtirib, kengroq yokida torroq qilib kiysanglar bo'ladi. Material kuzda bemalol kiyasizlar. Orqalarini ham ko'rsatib o'taman. Judayam chiroyli model, qizlar, va юбочка si, qaranglar. Tikilishiga ahamiyat beringlar, qizlar, o'zinglarga moslashtirib, taglarini ham qaranglar, asalligini. Lekin tikilishga haqiqatdan качество siga gap yo'q, qizlar. Mazza qilib yuvib-yuvib kiyadigan modellardan. Hammanglarni Ideal Butikda kutib qolamiz, qizlarjonlar.